Assalomu alaykum. Rasmda ko'rib turgan odamingiz Yoqubov Oybek Tohirovich. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilgan. Yoshi 35 da, akaxonimizning magazinida ishlardi. 2 yil davomida ishonchlarga kirib 16 fevral kuni 14:00 da kassadan 275 ming rubl pullarni o'g'irlab ketdi. Bu kazzob o'g'ri o'zini 2 yil davomida yaxshi ko'rsatib, ishonchlarga kirib shunday qing'irlikka qo'l urgan. Alloh taolo bunday munofiq o'g'rilarga o'zi kifoya qilsin. Bu o'g'rini topganga 100 ming rubl mukofoti e'lon qilamiz. Agar bu iflosni topsangiz, quyidagi telefon raqamga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Albatta 100 ming rubl mukofotini beramiz. Bunday insonlar oramizda borligidan uyatdamiz. Akaxonimizga nimaga u odamga ishondingiz desak, u kishi aytdilarki, bir vaqtlar Oybek Yaqubov o'z iymonini o'rtaga qo'yib, sizning pulingizga xiyonat qilmayman deb qasam ichgan. Shundan keyin unga o'z jigarlariga ishonganda ishongan ekanlar. Ham 5 qo'l barobar emas ekan. Oramizda shunday insonlar bor ekan, biz bir-birimizga bo'lgan ishonchimiz so'nib boraveradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu videoda mualliflik huquqi yo'q. Yordam uchun o'zingizning Odnoklassnik, Facebook, Instagram, YouTube sahifangizga qo'yishingiz mumkin. Alloh bundaylardan o'zi barchamizni asrasin.